Men qara, oy nechiga kirdi? 18. Shuni 3 ga ko'paytiramanmi? Men sizni oyingiz bilan adangiz oyijon, adajon deyman. Hech bo'lmasa tug'ilgan kunlarida oyijon deng. Hayotda aytmayman. Xullas, tug'ilgan kunim bahona sizlarga bitta yangilik aytmoqchiman. Avvallari o'ylardim, o'g'limiz yo'q, bor uy-joyimizni, hamma narsamizni. Qaysi qizim bilan kuyovim biz bilan yashasa, o'shalarga beramiz deb niyat qilganman. Tur. Oyijon, biz uyga ketdik. Borib joylashib turamiz. Darvozaxona oldidagi xonami? Yo'q, tushunmadinglar. Bu gapim bilan men eng xushmuomala, Oyijon. eng ilmli, Orazim jab qoch ko'zimdan sochilur har lahza yosh. Bilasizlarmi? Navoiy bobomiz 16 yoshlarida butun dunyoga mashhur bo'lganlar. Men ham 16 yoshimda Ves mahallaga mashhur bo'lganman. Yosh narsa. eng mehnatkash. Meni ozgina ishlarim bor edi. Men kelaman to'ka. Meni qattiq hurmat qiladigan. Baxtu davlat boshimdagi toj. Hozir ukangizga berib yuboradilar. Siz ham turib tabriklang. Aha. O'xshashlikni qarang, mana bu yil ilon yili ekan. She'r ayta qolay-ya. Shunaqa niyatlar qilib turgan bir paytda kutilmaganda hayotimga Jon kirib keldi. Hammaga salom, yaqinlarim. Jon? Azizim Jon, kuyovim tug'ilgan kunimgacha Shohruxxonni olib kelmoqchi edi. Olib keldingizmi kuyov? Hozir. Jon, Shohruxxon kenja kuyovimga o'xshab ketarmikan? Go'zal malak